Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri var. As-sadakatu taruddul bela ve tuzidul umra. Sadaka balanı kaytaradı. Ömrünü uzak kıladı. Ey Rabbim, beni dünyaya qaytar der ekan. La'alli a'malu solihan fi ma tarakt. Dünyada tark qilgan solih amallarimni qaytadan borib, dünyada mana shu solih amallarimni qilsam, fa as-sadaqa, birinchi aytadigani sadaqa qilsam deydi. Narigi dünyadagi inson mana bu dünyaga qaytib keladigan bo'lsa, qiladigan ishini ham aytyapti Alloh taolaga. Agar deyapti. Ey Rabbim, agar meni dunyoga qaytarsang, yer yuzidagi hayotga qaytib keladigan bo'lsam, la'alli a'malu solihan fi ma taraktu fa as-sadaqa, dunyoga kelib men sadaqa qilgan bo'lardim, pullarimdan ehson qilgan bo'lardim deb aytar ekan. Darban sahiq al-ataya bihi badatu walakin lam adri ma muntahaya lam adri ya'si fihi wa la araftu hudaya ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دوا يا رب يوم الندايا يا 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 رجاء Alloh taolo uchun niyatni xolis qilib, ba'zi bir paytda cho'ntagimizdan pullar berib ehson qilib turishimiz kerak ekan. Hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Imom Muslimdan rivoyat qilinadi. Alloh taolo aytdi deyapti. Anfiq unfiqu alayk. Alloh taolo aytar ekan, ey bandam, sen ehson qilsang, senga men beraman deyitgan. Hadisning ma'nosini tushundingmi? Ey bandam deyitgan Alloh taolo, sen infoq ehson qilsang, so'ngra men senga beraman deyitgan. من الضياء بقايا جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا يا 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 رجايا.